985 dollardan Farg'onadan Umra safariga borishga sizlarga ajoyib taklif. Farg'ona Jidda yo'nalishidagi 22, 29 iyul sanalariga Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz. Sharoitlari: Madina Munavvarada 100-200 metr, Makka Mukarramada 800 metr masofadagi Diyor Al Oraba nomli гостиница miz. 10-12 daqiqalik piyoda haramgacha masofa, avtobus xizmatlari ham mavjud. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madina ziyoratlari: Qubo masjidi, Uhud tog'i, Ravzai Sharif, xurmo bog'i, bundan tashqari Qur'on bosmaxonasi. Makka Mukarramada Mino, Muzdalifa, Jamorot, Arofat, Savr g'ori, Hiro g'ori, shu qatori ziyoratlar va Qizil dengiz sayohati. Aeroportda kamzil, bejik, sumka, viza, qaytishayotganda 5 litrli Zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi. Yuqori yilli, tajribali, malakali ellikboshlarimiz ishonchli hamsafar bo'lishadi, xavfsiz va mukammal umra qilishliklariga yelkadosh bo'lishadi. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasida sizlar bilan yuzlanyapmiz. Xudo xohlasa, bemalol ofisimizga tashrif buyurib, hisobchilarimizga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirib, kvitansiyalarni o'zlaring bilan olib kelsalaring bo'ladi, inshaalloh. Bundan tashqari, O'zbekistonni 12 ta viloyatidan bizga aloqaga chiqib, Telegram orqali pasportlaringni tashlab, Centrum Holidays rasmiy bank hisob raqamlariga, o'zlaringga yaqin bo'lgan bankka borib, ozmoz zakolatlarni tashlab, 21, 28 Toshkent Jidda, Toshkent yo'nalishidagi reyslarimizga o'zlaring joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. Toshkentdan uchadigan reyslarimizni narxini 985 dollardan qilib beramiz. Vizalaring bo'lsa, 885 dollardan chegirma bo'ladi. Istasalaring, Toshkentdagi ofisimizga tashrif buyurib, xodimlardan to'liq ma'lumotga ega bo'lib, hisobchilarga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirib, kvitansiyalar o'zlaring bilan olib kelsalaring bo'ladi. Eng arzon narxlar, eng chegirmali narxlar bizni kanalimizda. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar, videomizga bitta layk bosinglar. Ko'pchilik bo'lib umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga mana shu videomizni yuborib qo'yinglar. Xudo xohlasa, eng arzon narxlarda biz sizlarga chiqarib boramiz. 5 kishi, 10 kishi, ko'pchilik bo'lib umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ham, inshaalloh, narxlarimizdan ozmoz chegirmalarimizni qilib beramiz. 50 ta, 60 ta odam yig'ib, hamkorlikda ishlamoqchi bo'layotganlarga ham hamkorlikda ishlashni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Hoziroq biz bilan bog'laninglar, to'liq ma'lumotga ega bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi videolarda diydor ko'rishguncha.